Muslimalarim, kimga qanaqa, lekin men yoshlikdan Yangi yil bayramini nishonlashni juda ham yaxshi ko'raman. Intizorli bilan Yangi yil bayramini kutganman. Hozir ham bilasizlar, har xil gaplar chiqadi. Ko'pchilik Yangi yilni nishonlamaydi. Albatta, hammaning xohishi o'zida. Kim qanaqa qaraydi, lekin menimcha archalar bezatmasdan, qorbobolarga tilinglar yozmasdan, xonalarni archaga bezatib, zarla sharla ilmasdan, oila a'zolaringiz bilan chiroyli dasturxon atrofida o'tirish menimcha gunoh emas deb o'ylayman. Sababi yaqinda bitta domlamiz ma'ruzalarini eshitdim. Vallohu alam, to'g'risini aytsam, bu narsa haqida aniq ma'lumotga ega emasman, lekin diniy bayramlar bor, dunyoviy bayramlar bor. Yangi yil dunyoviy bayramga kiradi. Albatta, menimcha bu bayramni oila davrasida mazza qilib suhbatlashib nishonlash gunoh emas.